seni güldüren. Qadirli ko'ruvchilar, bizning Lazzat Kuldur programmamizda bugun alayda bir taklif mehmonimiz bor. U bo'lsa-mu xalq qiziqchisi Abay Taqtuqa. Qani aka, sahnimizga marhamat. Salam, hürmetlik ustozlar, karxanchilar, endinmiş ekran oldidagi barliq aziz mehmonlar. Mendan hammanglarga o'tliq salam. Küldür programmasi orqali har bir singlar bilan birdam yerimdam, har bir singlar xizmat qilish fursati bo'lganligidan intayin xo'shalman. Endi gapni so'zmay boshlab ketsak. Men hamda boshqa cho'ngmi tayyorlik qilammidim. Shuningdimi men shu o'zimniki beshidan o'tgan bir ishlarni sizlarga bir dapagim kelib qoldi. Yaqinimiz azroq o'ruqladim-chu. O'ruqlasham bu bek diqqat qildiq odam chiqib ketdi. Bu o'ruqlab ketibsan o. Kasal bo'lib qoldingmi? Tongni yobing bormi senda? Bek o'ruqlab ketibsan dedi. Men semiz vaqtimda hech kim nimda samirib ketding, qanday samading deb birsim kelib so'ramagan. Şunlaşqa men bugun qanday samirib ketganim, qanday o'ruqligim to'g'riliq har bir singlarga birdan gaqib bermoqchi. Men tug'ilgan chaqda bek kichikdim. Kichikdim. Keyin mushta cho'nglab sal yo'g'inib ketdim-da men. Men kichikimdinla mushu tamoqlarga har xil mushu tamoqlarga qiziqadigan bir balavolab tug'ilib ekanman. Bir narsalarni mushta qarab ketaman. Bu yegillarim kelib unda tamoqqa qiziqadigan bo'lgandan keyin cho'ng bo'lganda tabiiylam har qanday tamoqni tanlamayli yeydigan bir holat kelib qoldim. Yeyaverma, tamoqni bo'lsa yeyaverma. Yeyavergandan keyin samirdigan gapga adam. Bu samirib ketdim. Bu samirib degan zodim mush tamoqni yeyaverib mush mansam pushuldaydigan. Uxlasam xo'rak tortadigan, yo'lda piyoda ketib bir uxlaydigan holatni shaklib qoldi. Ham tamoqni qanday jiqqa aytdinglar desa, oddiy bir misol qilib beray. Men masalan bugun kech soat 5:30 da uyda lag'man etgan bo'lsa, shu lag'manni yeb, uning keyindan so'ringa boraman. So'ringa berib, men borgan so'rinlarda dabo qilimi deb go'zal xiyol qilganlarning kupikilaylik ketib, pokiz yeyitaman so'rinlik tamoqni. 10-11 da qaytaman. Qaytib uyda iliq etgan lag'mandan yana bir taksi yevitib, 1,5 soat televizor ko'rib, endi yotqanga, ya'ni yotadiganqa bir girdi bilan bir konchang shu yilib olaman emasmi? Yo'lga ilib olgan. Ammo ana ichidan qo'saq ichilinib ketib qolsa, ashada yelinib ketsin debchi. Buni ilib olmasam, uxlatgan toz qo'saq ichib ketsa, o'rningdan qo'pib, bingshangni qishig'i berib, yeydigan yeb, yana piyoda inib keldigan gap emas. Men mudirdim qo'sqima chiqdi meningki. Uxlab qoladigan bo'lib qoldim, yo'llarda ketib berib. Endi bu tamoqni yeb, to'yg'inimni bilmaydigan bo'lib qoldim. Bu nima chiqdi bu? To'yg'inim bo'lib yeyavasam ya qo'saq to'ydi bu deb bir tekshirib baqay deb tekshiretsam, menimga qo'sqing to'ydi, to'ymidi deganni yetkazib turadigan go'ngning o'labdi emasmi? Shuning bilan jardim birini saqizdim, shu to'yizko'yga saqizsam, bu bir oy chidab o'ldi, keyin bir so'rinlarga olsam, bir kichik bolaga oylik to'yizko'y berib ilib olaman. Aka tamoq yeydi, yema qo'sqing to'y to'xta deydi, to'xtayman. Onun bir ay ishiltibla onu şagan qilib etdim. Hem bu semizlik degandan da işte bo'ladi ekan, bu yo'llarda ketib turib uxlab qolaman. Piyoda ketib turib. Buni qanday isbotlaysa aytsang, ba'zi bolalar vaqirab, Ardochozning oldiga ketib tursa, abay deb vaqasa qarmiding, yo'g'anchu ketibsa deydi. Shu uxlat qavaqlarimda qicha bo'lmish qarmasdan vaqqa. Meni kendim mening xo'rikimning darajasini bir deb qilsam, men bir qatim shu xo'rakni har xil har yangi tatmaylik normal tartib bo'yicha, tempo bo'yicha tatmayman-chu. G'uljida bir kuni bir yataqda yetib qoldim, o'zim yolg'iz. Bir so'rin qo'yib, kech soat 12 5-qavat yataqqa yolg'iz kirib uxladim. Uxlab, ishikning qattiq urilgandan o'g'inib ketdim. Qarsam soat 2:30 bo'pti. Bu kimdi deb ishikni olsam, birinchi qavatda turadigan bo'g'an baliq qarab turdi. Nima deysa? Sen aka qapımısınız, xorek tatmısınız o'tibki, bak qo'shni yotoqda arayollar yetibdiki, shuninglar ular uxlayolmay batayga telefon qilibdiki, men chiqqandim deydi. Fikam desam deydi. Men bugun bir xorek tatib, uxlaychi deb xorek sistemamni to'g'rilab qo'yib yotmadim fikam. Uningdan uxlama desang bo'ldi-ku. Hammadan xorek tatib deydi, men tek o'tirib o'zimning xorekini anglab baqqan bala emas. Desam, gap tushunmaydigan balki shunda bo'lsin, tatmay qilsiniz o'tib deb chiqib ketib borsiz. Saat onlar bilen pes küçüsem, icarap turda, qanday oldu desem, aşkısını başka yatak yetken koyaptı. Demek aytak korrektat ettim, tamakını ciddi ettim.
bu to'g'riliq hamda tomoqni jiqiydigan to'g'riliq mana yumurqagan bizning Shavkat Chumash deb biz suyimlik chaqchaqchi bir akamiz var. Meni bir necha yerda shu tomoqni jiqiydiganim to'g'riliq o'xshatgan. Bir kirib aginamning boshchisi deydi, dayoviy uchsa bu Shavkatga uchrab qoldi. Bu yoqqa tushibsan-ku deydi. Havo yegin tushdim sen havoni sayyisan bo'ldi men ketdim deb ketib qoldim. Demek hamda shu tomoqni hamda shunda yeb semirib ashta bo'lgan. Anin keyindan mushu o'zim to'xta tomoq amroq bo'lgandan keyin tomoq etishqimi o'zim shunda usta. İki xil tomoqni etalayman hamda uning u tomoqni hech qanday menda ketaman. Birinchisi men mush qaynatgan qaynoq suvni hech qanday deb qaynatolmaydi. Bu qo'shnilar so'rab chiqib ketdi, mayli bir oladi voy, bak yaxshi o'qishchisi deb. Yana birga tuxumni bek pishirmayman. Men pishirgan tuxumlar asosan pishidi. Demek çoğunum şunun bilan bu semirip manda bo'lgandan keyin men to'xta hem o'riqlimsan bo'lmaydi ekan deb men televiziya stansiyasiniki billa chiniqayli degan bir programmasi qatnashib shuning bilan buningda bir necha yerlardan utuqliq o'tanmay keyin aşağıdaki bizning oziq sinash terner bolalarniki 4 kishi bilan o'riqlay deb kunda o'zimga 1 soat minishni davomlashtirib tamoq qildim diqqat qilib hamda mushunchalik biz 20 kilo degan narsani o'riq qildim. Şunlaşqa ahırda hammanglarga bir sog'lom badan bo'lsa qimmatli vaqtinglardan 1 soatingni o'zinglarning salomatligi uchun chiqarib kunda bu salomatlik o'zimizning bo'ladi ekan. Salomat bo'layli, sog'lom aql bo'lsin. Eng oxirdagi gapim shu. Rahmat sizlarga. Rahmat akam, ish xalq uchun, xalqni kuldirish uchun yangi ijodiyatlarni bizga sunyapsiz. Rahmat. Ustozlarning yurak so'zi bormi? Voy rahmat akam, ma bugungi bizga akaga nomerimi yomon chiroyli. Bu salomatlik to'g'risida bo'pti. Semizlik bilan. 20 kilocha o'riqlabsanmi? 23 kilo o'riqlagan ama bu da yani sen tamoq qiziqib olib arlaq nima ko'rsam ko'ray deb. Yani 3 kilo joyimga kelib qopti men. Ahmiyat berib qoldi. Tamoqqa bek ahmiyat bermadi. Ya, men ahmiyat berdigan shiqtiq kelmadi-ku. Endi keldi. O'sha keldimi? Yo'q, bu gap qilmaydi qarsam jumla. Abay inimning ahmiyat verdiği işleri xeyli nurg'un. Bir tamoqqa ahmiyat verdi ekan. Yani bir necha narsalar var, bak ahmiyat verdi. Boshqalar baga va'dalarga intayin ahmiyat berdi. Ahmiyat verdi. O'zing bir yurak so'zlarimni topib. Hamda bu Abaydullah inimni men tanishtirmasam butun xalq bildi. Yeni bir xil bu qiziqchilik sohasida bizning hamda o'g'ilchi chaqchaqchiligining ichida turi ko'p qo'y chashmi chaqchaq, durmidur chaqchaq qilishish, yo'mir so'zlash, do'rash, o'ynash degan turlarning ichiga bu taqtuqidan iborat bir turna kirdi. Qanday deganda bu Abaydullahning ustozi va Abaydullahninki opasining inisi Rishtakam deydigan, hammamiz bilamiz to'g'riladimi, nurg'un qiziqchiliklar bor. Bu Rishtakamning ijodiyati bu. Balkim Rishtakamning balkim ustozi bo'lishi mumkin bu jihatdan. Ammo bu Rishtakam mushaq bir turni paydo qildi. Bu Rishtakam gap qismi noy tabiiy qildi. Biz uqmay qolgan odamlar men tushunammidan bo'lmasangiz, bu gapni boshqadan qilib bersangiz deydigan odamlar bor, ammo qiziqchilik bu. Rishtakamniki birdan bir tarbiyalagan shogirdi. Milliy musiqalarga gitar tankash qilishda oldin qator turadigan gitarchi emas. Rahmat. Raz günüşümü gitarını hakikaten tırıştı. Abaydullah'ım o küçük vaxtida gitar çalardı, lekin yakınki vaqti kelganda gitarda intayin tırıştı. Andan gitar çeliş jarayonida o'zining naqshini chiroyli naqsh etdi. Buni bilamiz. Yakınki vaqtlar kelganda taqtuqi naqsha etib kuldi emasmi? Shuningga jiqadamlarning diqqati Abaydullah'ning bu taqtuq jihatdagi alohidligi ketib qilib, ma talantiga diqqat qilmay qoldi, ammo biz diqqat qilamiz. Shunga bugun bizning bu programmamizga alohida taklif qilinding. Kelibmi, ko'nglimizdagidak yaxshi bir nomer o'rindab bizni xush qilding ukam. Program gruppasidagi barliq hamma xodimlar vakolatan sana ko'pdan ko'p rahmat aytamiz. Rahmat. Mushu abay inim Urumchiga kelgandan keyin tonildimi desam, bu aslo jutdan boshlab tonilishga boshlab ketgan. Yafqam ha? Sening eng boshda tonilgan yering Men şu kichigimdilla tonilishga boshlagan. Men tug'iliblam
Dadam apamla opalları, dadılları, çoğun apam, çoğun dadamla kirip tunup da, balantı kılıp da. Bir ajildan keyin mush mayalda bir manqib paydo bo'libdi. Mayaldakilar, apam Allohning bo'lishganda deb ular tunibdi. Keyin maktab kirib, maktabda bir tunildi, maktabda, bola ketdi-da, babamning bo'lishganda. Oshda tunilib kelib, o'qibdimi, Urumchi kelib, keyin xizmatga bo'linib, bir lihachi kechgan bir voqea bilan lihachi deb idorada bir tulinib ketdi. Mush tunila tunil. Tunila tunil. Hozirgacha tunilyapman-da. Rahmat. Semirib ketib, zangi bir tonilib ketding abi. Endi müşşelik nait ahmiyet berdigan yana bir basqıçımızın aldıdamış abaykan bir gitar bilan bir naqsh o'rindab basa deb o'yildim. Tayyorlik bormi degan. Son bir üzem 3 yıl başka durup yazgan özü garmoniya, purmoniya, benim kendimiz notalarını, teksti, ahanglardan tartib işleyen bir nakşivatı onu bir etkan. Bugün şu talep bulap kaldı, şunu etip bilsen de hem de bugünkü planda ise bu gitar çalışı yoktu, hem de müşahede ki her bir sınırlarının ki ekran aldıdaki dostlarımızın ki hürmetine şu üzemnin icadi toğan yazgan şu nakşılarını bir fasahat bilen bir etip bilsen de. Nakşının tekstini mi yazmak hemen tesken. Tez. Ben heli capat attım bunu yazgıca. Enin kendin 3 yıl degen mi? Manda geometriçi hesaplaganda 2 yıldan 1 yıl jık degen gepte. Şunçalik vakit sarf kıldım, şunu bir etip berey. La la lay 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 seğizlay. La la lay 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 samallay. La la lay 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 kiseklay. La la lay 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 patkaklay. Rojokçular. Kumlay seğizlay. Bolda kalay. Oruklay. Orklay. Demmalay. Lay. Rahmet. Rast çok kriket ikisi ya. Aslan emas Tekstini pek yaxshi. Şünüşkümücük seviyeye gidiyorum arkadaşlar tekstini. Şiirini dehşet yüzüytemem. Semizlik doğruluk öz vaxtında yazgan ben bunu. Semizlikten faxrlanamsan. Semizlikten faxrlanmayman. Semizlikten faxrlansan sen. Semizlikten faxrlanmayman men. Semizlikten faxrlanıp kap kalsan eğer kendi sen. Semizlikten faxrlanıp ketmeymen eğer kendim men. Semizlikten faxrlanıp ketip kap kalsan eğer kendi bir gün sen. Semizlikten faxrlanıp ketmeymen eğer kendi bir gün men. Oyna. Oy, bu şiir Şiirge yakışık tuttu ha bey. Hep bu şiirini sen yazgan mı? Ben yazgan ki başkalar menin dep talışıp bunu. Ben de başka bir şairine de yürüttüm. Bana bugün ilgisini taptık emasmi. Bopma aylıqqa. Semizlikten eğer çende paxlanıp gitip kalsan bir günleri sen diyen Aşırı ha. dehşet Aşırı bir adam gitti. Evci digin ha şu. Evci. Kulminatsiyası. Çok bir yeri deyse şu. Ay sen o'qishqimi qilib kuch ketadi hujum. Kuch ketadi, kuch ketadi. Mashq bilan o'qildigan gap. Ona tamahını umda yayılga adam okumuşsa. Hojatgadan kichik patmaydi u gap. Ama taktıkı usuldum birine kısa olanı gibi. Diskodan başlap ahire şu nazır gümler Buldu unda Husamda bir ahmiyat berdigan yana bir bosqichimiz qadam qo'yamdik. Cindil sheriflardan ko'ngil so'z ekan. Hoş geldiniz. Rahmet. Bizni güldürdünüz. Ben sizin taktıklarınız, nakışlarınız nahit yaktırma, yakşı görmem. Rahmet. Şinjan Çindil şirketimiz bazarga sağan piyaz kapsülü hem vitamin D koşulgan kalsiy tabletlerden soğat kılay. Uruqlap yaşırıp gitipsiz, teximiz salamet bulun. Rahmet.
Rahmat. Rahmat. Yaxshimisiz, Yaxshimisiz, yaxshimisiz. Sanamning e'loniga chiqib, sanamni bek tunib qatdinglar. Ha, ashta. Rahmat. Bugun menmu balkim shu chiqqan e'loningizdagi mahsulotlarni bir yurishni sizga so'g'at qilay, ishlatib beqing. Rahmat. Rahmat. Mo'ligirn Abdulla bo'ladi ekan. Sening mashinang oxirigacha Mo'ligirn Abdulla haqsiz. Rahmat. Xo'sh keldingiz. Sizga shirkatimizning faxriy mahsuloti bo'lgan Ne'mat qahvasidan yana dunyodagi 10 cho'ng sog'lomlik deb namagan, ham o'roq yemaslikka deb namagan Yeşilyapaq markasdagi sulu uyushkidan bir yuz so'g'i qilay. Rahmat. Beka yaxshimisiz? Sizga Şinjan Mehman Torsod şirketimiz ishlab chiqargan Mehmonim markasidagi Jigan asli sharbatidan bir yuz so'g'at qilay. Bu tabiiy urug'lidi, badandagi mayni seriydi, jigan asraydi. Texmi salomat bo'ling. Rahmat. Hozir bizni shunday kuldadingiz. Bundan burunmi küldürüp kelgan, bundan keyin xalqimizni texmi küldürüşingizga tilakdashman. Rahmat. Bizniki Inoqali yezilik taraqqiyotchilik shirkatimizning yeşil mahsulotdan bo'lgan bir yuz so'qmoq, gulqanat, pinni gulqanatlardan ish ko'rish so'qilay. Rahmat. Qanday ahvolingiz yaxshimi? Qanday ahvolingiz? Ay oltinga ma. Madem az bermaydi, qanday degan. Sayışqanız Əttirgül Mərkəzinin 4-cü qavatda joylashgan Amin Zibiznat kumush do'konidan sizga kumush zanjir beraylar. Kumush bo'yan ostiga zanjir va maya qilgan zanjir. Bo'yan ostiga. Ha, endi xo'p kelsin deyman qo'y. Endi chiqmo tommo mushum so'rab olaylik. Bo'yanda bir zanjir deganda ko'rinib turgan yaxshi-ku. Yani meni demoqchi bo'lganim, abay ukam singlim uyda bordi. Sen konuşup privatlığı konuşup privatlığı aşını oylaşmaçılar cima. Abapta abay altını abay ipirip tutsun. Hazretimiz kümüşünü muşunu avalaylı cima. Sen hiç kanısı etrafı caylaşkan diye tutup alıp. Hemen kızlar cüzsan yokap gitti doğru. Onu bilmem o kadar kılışlar. Et diyende 8'lerde kopsular bu orada. İfrana şirketinin Yaxshimisiz, abay, yaxshimisiz. Shundaq maydonda Ifrananingki ayolingizga bir yurish terasrash buyumlari hamda rangli kirim buyumlardan bir yurish tayyorlam apchib ketsangiz nahli qo'liga tegidi. Rahmat. Abaka yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Endi E'tibor To'rsov shaharchimizdan bizningki shu Xanlikan enzim fermentidan ham adimizga Kulqis shirkatininki terasrash mahsulotlardan sizga sovg'at qilamiz. Sovg'amiz qabul qilamiz. Rahmat. Nazifa shirkatimizmi ishga yurish chinqachimizni sovg'at qilaylik. Rahmat. Yurish olib ketdimi? Arayashgan chinqachi degan bak jiq narsa u. Nazifaning bu yurish qachonlari olga yomon jiq. Azdimiki deyme. Jiqroq bas bo'lmaymi? Bunu da birisi birini bermez. Yap deb turarsam yüzüm tükürüğünü bol. Yaxshimi aka? Yaxshi. Bosh korxonachimiz yeydigan, ichadiganni berib bo'ldi. Ko'rdiganni beraydi. Ko'rdigan, ma'naviy turmushni beydigan narsani beray. Ko'zdan qutisini birini so'qilay. Rahmat. Abaykam shu bugungi mukofotlarimiz kumushdan boshqamiz naqmal bo'lganchu. Endi ashay tushiblar shu naqmalni bir naqlashtirib olaylik. Ajab yaxshi. Men boya dedim-ku, birisi birini bermasa, bak ahamiyat beraman-chu men. Bermeli deganni anglab olsam, tush uxlaydigan odam bo'lsam, ertaga soat 6da o'qinib ketaman. Yomon test 8 qilaman. Bu beshimdir bir o'tkazchi shuni bir deb beray. Bir kuni bir so'rin qildim. Namalum bir so'rinda o'tadi. O yerda birli balını toniymandı so'rinda. Bu yerda hamda birdan paranglar bo'ldi, naqshlar bo'ldi, o'tirib, bir chaqda men yinimda o'tirgan biraylan hech gap yo'qlar, telefonimni qo'liga ilib, "Abay, cho'lpan turib, mush telefonni tutib atamsizlar. Atdigan ishxonaga bora iPhone 5 ishkisi va bizni shilta" dedi-da bu. Deganda buning ovozidan bu telefonning yo'qligini bildim. Yani birisi meni tushirayotganligini bildim, hem o'zini ko'rsatayotganligini bildim da, shuning bilan shapqida tutdim buni aytadilar. iPhone 5 mi desem, ha deydi. Men beramsa desem, "Voy chatoq yo'q" dedi. 30 ga angildingmi desem dedi. Uchiq dedim.
Mamış birisi birim vermezse pek ahmiyet verme kıran. Telefon numarını baştan etsem, oy degene hatırcan bulu, nemi körüp kaldın dedi, ha yazaylı. Telefon kılım ettiğinde diyor, sizin telefon kızmayın ben. Ben üzem vurma ettiğinde pek çağı okunup gittim, birisi birim verimi dese. Dedim mi, o acımda kızıkçılıkta ötep gitti doğru dep oylap kaldı o. Numarını deppedi. Saat 8'ni yaman tasdik kıldım, bir idare, namelin bir idare işlerken bak. 15 minut çıkansa kırıvasın dedim de. Ben kirgendeki telefonunu oldum. Menin numaralarımı nemi yazıvatkanda kılgan, bunu seçsem, kim ol dep aldı o, numaram yok yanında. Maylik, akşamlik bika da otasam, çolpan turup, müş telefonunu tutuvatam sile. İşxanaga bara, iPhone 5 deyişkisi var. Bizim sen tutadiganlik, gitar çalgaylik, taktik yaklıgaylik, ebey degan balcha ötsem, sonunda işte poqiyası urulam sile, adaş depla bu silkiş tarafı qarab ötdi. Men maqsadim yetishga başladımda, atiga urib optimanda, undan tushdi uray deb, uni ma'qulligini olmay qo'yib etdim telefonni. Tushdim tamoq vaqtida, usam omma deyishga ketdim usam telefonimda. Tushdan kerak boshqa oxir 8 degan yaxshi nomerdan yana bir udim. Usam yana olib qoldi. Ey, kima? Maylik akşam bika tutasam, çolpan turup müş telefonunu tutuvatam sile. İşxanaga bara, iPhone 5 deyişkisi var. Bizni silta degan çaylıqa taktik yakılıqa desem, ma adaş bala qaldım men yig'inda deb qo'yib etdi telefonini. Maqsadim yetibataman da, buni ko'paylish maqsad emas. Aytsa har xil telefonlarda urib baqdim, telefonni olmadi. Ögünüm urib baqdim, olmadi. Olmaganda yana bir kunni o'tkazib, yana bir kunsi 5 kun o'tdi arliq. O'tgan yana boshqa bir yaxshi jo degan bir og'inam ata erinmay berib izlab tepib, shuning bilan telefonni urdim unga. Ey, kim o dedi. Mayli qoldiq kun o'tag'in bika desam, cho'lpan turib telefonni tutib sizlar. Bo'ldi bishin debigilar, adash bishin debigilar. Demak, cho'g'im, sizni men izlayman. Hatırlayın buna. Yapmaz konuşma. Beni ızlıkızıp avar kılmayayım ya demekçi. Demekçi boğunum. Maylıqa sen tutulsam. Özellikle sen şu olacak. Beşin demegine. Beşin demekiler dedi de. Ondan sonra ahırda şu arkadaşı ustazlar, karxançılar, hammanglarningki aziz teninglarga salomatlik, oilanglarga xotirjamlik, xushallik, baxt, omad, karxanchilarimizningki buningdan keyin karxonlarning texmi gullab yashashiga, xizmatchilarimizning xizmatlari texmi qazinishiga, boshqa izringlardan gullarning o'sib, har bir vaqtinglarning go'zal bo'lishini chin ko'nglimdan tilak. Rahmat aka, rahmat. Rahmat. Bey, lezzet güldür seni yeni saklaydı cuma. Bundacık birinin berdiğim bolsa men tönegülde kelip oturdu ekanman. Küldür, elni küldürem. Qizg'in alqishlarimiz bilan Lazzat Küldür programmamizning keyingi mahirini sahnaga taklif qilamiz. Marhamat. Yugurib chiqdim sahniga mehmonlar bomalliga uz qizlarni ko'rganda yiqilib tushdim challiga. Mening ismim Modojon. Kunda zavod chorlayman. Chiroyli qiz uchratsam oshiq bo'lib marlayman.
Məlimizdə aqidu Suyu süzük bir iqin Paka demang mən degen Yer şarığa ən yıqin Boyum pakar bulsumu İnsanlıqın pəs əməz Közlərim bəx xumalıq Lekin özüm məz əməz Miyip demang menisiz Royim miyip pes emas Bazı sağlam kişiladin Hiçbir yerim kam emas Vah, jabduqlarni tashlab atdik-ku. Aldı bilan bir o'zingizni tanishtirib aytamsiz? Bo'ldi. Avval yana azroq ko'ngil sizdan batı shuni. Ha, bo'ldi. Xo'sh. Bo'ldi. O'g'it aldım xaltada, o'tun yadım paltada. Men Charles'ni doğurdum 4 ustazning oldida. Salam mehmonlar. Salam hurmatli ustozlar. Salam barcha korxonchilar. Salam ekran oldidagi barcha tomoshabinlar. Hammalarning hozirgi vaqti xayrli bo'lsin. Qashqa qag'liq diyardan kelgan hammanglardan igiz, hammanglardan yo'g'an, hammanglardan giganit qiziqchi Abdurrahman Ahmed yani Abdurrahman Modo efendimden hammanglarga mehrlik salom ve oliy ehtiromlar bo'lsin. Rahmat. Dadamning ismi Ahmed. Abdurrahman efendim, siz bana bek gigant göründünüz. Rahmat. Siz hakikaten mi? Bizden ko'nglimizni bek gigant. Rahmat. Sizden shunchalik sevindim. Siz abim o'zingiz aytgandek, atrofingizga nurg'un normal odamlarga qaraganda siz uladimmi? Shunchalik turmushni qizg'in sevib, hayotni qizg'in sevib, xalqimizga shunchalik xo'shalliklarni olib ketibsiz. Mana bilgan bizning shu lazzat kuldir programmamizga yana bir tus qo'shdingiz. Bizga xo'shallik ato qildingiz. Men sizga 10 nomer beraman. Rahmat. Şu ballar senin balların kendi. Rahman. Şu Azra o ikisi olup gitti men 6 yaş vaqtda tushgan, 6 yaş vaqtda tankdi. Hozir 10 yoshga kirdi. Şu ballar hamını bizni ishib ketadi. Ondan sen baldırak aşırı yapsa onu yaxshi. Rahmat. Keyin baribir ishib ketadi ballarchi. Endi tak yaxshi bo'ldi menimcha. Chaplinni doğurdun ha? Ma'qul. Şu chaplinni doğurganlar mı bar sizlarga o'xshashchi bir munchalar bor. Yo'g'on chaplinlarni ko'rdik. Siz, Chaplinlar har xil oldu-ki. Chaplinning yuzi olib bulunmashdi, yaxshi sening undan emas-ki. Endi Sen Charles'dan taşalmasa o'xshaysan. Taşlı etkine. Agar biz hamda kelar qatimda sening yana bir yaxshi nomerlarni kutsak, uning tayyorlaqanda. Voy ba. Yana mush odamning ishimi ya? Yo'q, boshqamda. Taysinde bu da. İto teklemen. Ayna qil. Mavi bizning bu uçuruş numaramiz bo'lsin. Bu da ito tayyorlagan shuma. Yana bir birodarim kelamay.
Kelamiz yig'ilmaydigansan sen. Yo'q, yo'q. Ha, bo'ldi. Unda bo'lsa, ma'qul. Men boshqa Apam bil dadam tashlab etmisi yig'ilmayman. Imsa kepasi. Vaqaqadın iki talafası. Abdullah ustazmı 10 numarını verdi. Rahmat. Ben 10 numara verey. Oy rahmat. Ciddilim çıkamaz gelir. Ha, mübarek olsun. Bana bir yardım numaranız. Rahmat. Ben 10 numara verey. Rahmat. Hamdi karxancılarımızdaki numarını gör bakayım. Mübarek olsun. 100 numaraya erişdiniz. Muşu numaranızın bəxyarı deyil. Sizgə alaydı ki, onun soğumuz var. Programımızın təcizdarlığına ağan Ləzzət şirkətinin anamның nini, Aytoqaş, şehrin tortları bilən mükafat buyumumuzu verimiz. Ondan başqa Nimət şirkətinin ki, onun soğusu var. Әкелген numaranızı yaptırdık. Sizgə şirkətimizdənki Koks qəhvə yürüyüşküdün bir yürüyüş. Andaki yeşil yaprak markasındaki sulu yarmısın bir yürüyüş soğuqlay. Selamet olun. Rahmat. Abdurrahman efendim hoş geldiniz. Rahmat. Ben şirketimiz işlep çıkargan kozur məslahatıdan tövgüstü yuqur kalsiylik aksıl talqını hem şirketimizden vitamin D koşulgan kalsiy tabıltıdan soğat qılay. Tininiz salamet olsun. Rahmat. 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 Al məslahatını isen boyam tıxım ösep gitəmi amdı. Tıxım ösep gitəmi oldu. Hoş geldiniz. Şuna yaxşı numarlarını əkeldiniz. Şunda cəsarətliyinizə barakallah. Məmu Sənəm şirkətinin bir yürüyüş məqsədlərini sizə soğat qılay. İşləriniz oңuşluq olsun. Rahmat. Rahmat, rahmat. Köңül soğanlarga rahmat. Abdurrahmancan, yaxşı numar tayyorlabsiz. Men sizningki Koy Show'dagi finsirіңіз. Ancha buncha vaqtim bor vaqtida ko'rib qo'yimcha yaxshi numarlarni chiqaryapsiz. Men shu sizin qizg'inligingizga mehmon shirkatimizning TTD markasidagi gulqandlardan bir yurish sovg'at qilay. Shundaqla buningdan keyingi ijodiyatlaringiz davomida biz bir hamkorlashaylik. Bizning bir 20 xildak mas'uliyatimiz bor. Ba'zi bir e'lon ishlarda hamkorlashib bir o'rtaq taraqqiy qilaylik. Men sizni bizning shirkatga taklif qilay. Ma'lum bir ishlar hamkorlashib qilaylik. Ma'qul, ma'qul. Voy rahmat. Bu vaqtlar zakis bilan hamkorlashmaydigandingiz. Abdurrahmanjon, rahmat sizga. Biz bu Nazifa şirketidan ishga yurish chinqachilarni ko'ngil izhor qilsak, balla yurishligidan ishga yurish hadiya qilsak yaxshi ko'rishingizni umid qilaman. Rahmat sizlarga. Rahmat. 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 Yaxshimisiz? Yaxshi. Bu daqiqatim ayolıngiz bilan kelmoqchi bo'ldingiz. So'yimlik ayolingizga ifrananing bir yurish girim buyumlari, hamda teri asrash buyumlarini sovg'a qilay. Rahmat. Rahmat. Abdurrahmanjon, xush keldingiz. Sizga Amin Zibuzunat şirketi nomidan ayolingiz bilan sizga oshiq mashqlar o'zigidan bir jib sovg'a qilay. Ma lazzat logosini tushirib sovg'a qilay, xotir bo'lib qolsin. Rahmat, ahamiyatli sovg'a bo'ldi. Rahmat. Yaxshimisiz? Bizning Inaq oila shirkatimizning Inaq oila markasidagi bir yurish mahsulotlaridan sovg'a qilay. Uning ichida atganlik nashliqingizga Inaq oila markasi so'qmoq, bolalar shakari, qanat degandek bir yurish mahsulotlarimiz bor. Shuni sovg'a qilay. Rahmat sizga. Rahmat. Rahmat, rahmat. Barcha karxanchilarimizning ko'ngil so'g'isiga rahmat. Mush hayot tutgan go'zal posteringiz bilan texnik jasorat bo'ling. Kuldir sahnamizga yangi nomerlarni aytiling. Rahmat. Rahmat. Unda qilsa qizg'in alqishlarimiz bilan kuldir sahnamizni o'zib qo'yamiz. Amsimina shu qo'llagan birdan bir oilam, ayolim hamda shu yurtimdagi barcha qarindoshlarim hamda shu sanadagi barcha ustozlar, barcha karxonchilarga hamda shu sana oldi sep, arqa sepda jafo chekayotgan barcha qarindoshlarga chin yurgimdan rahmatimni bildiraman. Rahmat sizlarga. Rahmat. Küldür, elni küldürem.